Brooklyn Sunset Parkda jamoat namozi payti. Musulmon jamoasidan New York polisiga o'xshagan xodimlar mintaqadagi masjidlarning xavfsizligini asrash uchun otlanmoqdalar. Biz umid qilamizki, bu mo'tallarning chirog'i va seslar bilan voqeadan boshqalarni xabardor qilolsak. Agarda biron muammo paydo bo'lsa, biz to'g'ridan-to'g'ri mahalliy rasmiylar bilan aloqa quramiz. Biz New York polisi emasmiz, balki faqat ko'zi quloq bo'lib voqeani mulozimlarga yetkazamiz. Amniyat ko'p vaqtlardan buyon ibodat qiluvchilar uchun tashvish uyg'otib kelgan. Ammo Christchurch masjidiga qilingan hujumdan keyin xavfsizlik kun tartibidagi asosiy masalaga aylandi. Bu guruh o'z huzurini masjidlar va ularning atrofida kuchaytirdi. Tashabbus ko'pchilik tomonidan xush qarshilandi. Ularning huzuri sezilarli bo'lishi bilan ijtimoiy tarmoqlarda aksillamalarni kelib chiqargan. Bir necha o'n qanot sharlovchilar hatto bu amalni shariat qonunini amalga oshirishda ayblashdi. This is fear of the unknown. They fear that which they don't know. Ular bilmagan narsalardan qo'rquvda. Dinimiz har doim to'pga o'xshagan bo'ladi. Agarda siz uni devorga sekin ursangiz, sekin qaytib keladi. Agarda uni kuch bilan tashlasangiz, u ham kuch bilan qaytadi. Biz hech qanday qonunni vaz qilish niyatida emasmiz. Lekin bu gazma kishilar polis emaslar va hech qanday polisning qonuni vazifalarini bajarishmaydi. New York polis kuchlari ko'chalarida muntazam ravishda gazma qilib yurar ekan, bu guruhga bo'lgan ehtiyoj va uning orqasidagi sabablar savol ostida qolmoqda. Biz ular haqida hech narsani bilmaymiz. Bu guruh bizning jamoamizdan chetda turishlarini istayman. Zero, ular tufayli kelib chiqqan bir kichik muammo musulmon jamoamizga yomon ta'sir qilishi mumkin. Gazma qilayotgan musulmonlarning aytishlaricha jamoada ular muhim rol o'ynashmoqda. Shuningdek, mamlakat bo'ylab ko'ngilliklar jalb etishni rejalamoqdalar.